Assalomu alaykum, havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi mavzumizni din va siyosat deb oldik. Aslida bu mavzuni O'zbekiston mulozimlari O'zbekiston milliy teatrida o'tkazgan o'zlarini majlislariga mavzu qilishdi. Bu majlisda O'zbekistondagi kinorejissyorlar, rang tasvir ustalari, haykaltaroshlar, kompozitorlar, qo'shiqchilarga din mavzusini o'zlarini san'at asarlariga kiritish taqiqlab qo'yildi. Demak, din arboblari, O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari va sohani rahbarlari, demak, Badiiy akademiya, Bastakorlar uyushmasi, O'zbeknavo kabi tashkilotlar, demak, ashulachilarga, kino ustalari va rassomlarga diniy mavzuda ijod qilmaslikni qattiq tavsiya qilishgan. O'zingga bu hamdu sanolar. Yo, yo Rabbal alamin. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova va O'zbek parlamentining sobiq deputati Yulduz Usmonova ijro etgan bu qo'shiq matni ham, demak, O'zbekistonda bugun istalmagan mavzuda, ya'ni din mavzusida bugungi eshittirishimizda O'zbekistondagi taniqli kinodramaturg Sanjar aka Imom ishtirok qilmoqda. Sanjar aka, assalomu alaykum. Shuningdek, bugungi eshittirishimizda Fransiyadan tahlilchi Kamoliddin Rabbimov ishtirok qilmoqda. Kamoliddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu bilan birga O'zbekiston shou dunyosida ancha mashhur bo'lgan, shou dunyosi holatlarini yoritib boruvchi Sayot.com nashrini egasi Sardorbek ham bugun biz bilan birga. Demak, Sardorbekni aytishicha hamma gap o'sha Farruh Soyipov suratga olgan Nafs filmini namoyishidan boshlangan. Nafs filmida Shayton va Rahmon mavzusini, diniy mavzuni ko'targani uchun, demak, bu film premyeradan keyin taqiqlab qo'yilgan. Xohlagan istagingni bajo keltiraman. Qobiliyatlisan. Endi men Sardorbekka savol bermoqchiman. Sardorbek, ya'ni Sayot.com internet nashrini rahbari Sardor, mana shu majlisga bordingiz. Bu majlisda nima gaplar bo'ldi? Mana shu Nafs filmini taqiqlash haqida konkret topshiriq bo'ldimi yoki bu narsa hamma san'atkorlarga atalganmidi? Bu yig'ilishni men bekorga bekor qilishdim. Menimcha, buni efirga ham hammaga ham ko'rsatib etish kerak edi. Endi bilmadim, balki shunaqa endi ularni bu ishi, lekin zo'r narsa bo'ldi. Men juda ham xursand bo'ldim. Darhaqiqat, san'at olamini, nafaqat san'at olamini, balki hammaga shu darslik kerak. O'zingiz bilasiz, mana o'zingiz, mana hozir ozodlikdaman duosi. Ko'pchilik mana mana shu anaqalarni ham imini oqimli ko'p baribir. Qancha odamlar adashib qolyapti. Noto'g'ri narsa bilimni unaqa chuqurlashish kerak emas deb o'ylayman. Va bu yig'ilish a'lo, zo'r narsa deb o'ylayman. Chunki bilimni darhaqiqat to'g'ri qo'yish kerak. Odamlarni sal kallasini bunday, oy, nima qilyapman o'zi? To'g'ri ish qilyapmanmi? Shu berilgan shu mayli, ja, diniy bo'lmoqchimisan, o'sha aytilgan namozingni o'qi, qiladiganingni qil, bo'ldi. Boshqa narsani nima qilsan chuqurlashib? Bo'ldi. Dindan bilimi sayoz bo'lganidan aksariyat bir radikal taraflar foydalanib, qanaqadir bir o'zligisini shu maska sifatida qo'llashga harakat qilishadi-da. San'at olamini ham mana shunaqa yig'ib, ularga yetarlicha darslik sifatida mana shunaqa videolavhalar ko'rsatib, voy, ogoh bo'linglar, bunaqa deb bergani bu a'lo darajada. Sardor, endi mana shu xulosat nima endi? Mana shu yig'ilishdan, yig'ilishdagi hissadan hissa nima? Nima degan fikrni sizga uqtirmoqchi bo'lishdi O'zbekistondagi mulozimlar? Din bu, men bir marta ham aytgandim, din va siyosat bu bir qonunda. O'sha narsa aytilganmi, qilingan bo'ldi. Uni tahlil ham qilish kerak emas, chuqurlashish ham kerak emas. Menga masalan qiziq emas. Men o'zimga yetarlicha bilimdaman deya olmayman, lekin menga shaxsan qiziq emas-da bu din, unaqa anaqa bir ko'rsatish, nimandir. Balki to'g'ri narsa, noto'g'ri narsani ko'rsatib, prosta odamlar endi baribir odamni ongiga bog'liq-da, insonga ong nima berilgan, baribir kallani ishlat deyilgan baribir. Unaqa bir chuqurlash manimcha shart emas. Na siyosatda, na ana hamma o'zining ishini qilgani yaxshi. San'atkormisan, ashulangni ayt. Ijodingni qil, odamlarni qalbidan joy ol. Agar sen unaqa jabr bu qilib qanaqadir bir din, u yoqqa nima kerak? Agar din, diniy peshvo bo'lsang, san'atda senga nima bor deysiz-da? Manimcha shart, mani fikrim, hamma o'zining ishini qilgani yaxshi. Hamma o'zining ishini qilgani yaxshi degan fikr, demak, Sayot.com portali rahbari, sohibi Sardorbekka tegishli. Hozir biz bilan aloqada Toshkentdan dramaturg Sanjar aka Imomov. Sanjar aka, siz mana diniy mavzulardagi bir qancha drama asarlarini ham yozgansiz. 95-yilda edi, menimcha.
siz qatnashdingizmi, sizni chaqirishdimi mana shu majlisga? Agar xuddi shu mavzu bo'yicha bo'lganda, ochiq bo'lganda ham mani chaqirishmasdi albatta. Mani chaqirishmasdi, chunki sabab bilasizki, mani chaqirishma, agar ochiq bo'lganda ham chaqirishmasdiki, sababi bizlarda san'ati faqatgina dindorlarni faqatgina yomon tomonidan ko'rsatadigan bo'lib qolganmizda-da. Bu endi tilimizda haligi Alloh deganimiz bilan qalbda haligi ahvol bo'lgandan keyin ham ko'p muhokamalarda shunaqa spektakllarni ko'rganda keskinroq gapirardim. Bu avtorlar qachongacha bizni boshi bir marta sajdaga tegmagan odamni gapini quvramizmi degan ma'noda gaplarni gapirardimki, men aytmoqchimanki, bunaqa ruhda gapirilgan nimalarni chaqirishmasligi tabiiy. Hatto Usmon Azim bir marta aytdiki, sanjarali nima endi qul diniy temada gap, diniy temaga tortib ketasiz. Bizani davlatimiz svetskiy davlatku, diniy davlat emasku deb ham bir tamiq berib ham qo'ydi bir marta. O'shancha aytmoqchimanki, ayni muddao bo'lardi agar shu narsadan xabarim bo'lganda, agar chaqirilmaganda ham borgan bo'lardim-ku. Sanjarali Imomov o'zbekistonlik dramaturg fikrlari edi. Kamoliddin, mana turli fikrlarni eshitdik. Sizning fikringiz, ya'ni bu nimadan dalolat? Biz umuman davlatning din sohasida olib borayotgan strategik siyosatiga, ya'ni strategik yo'nalishiga bir baho berishimiz kerak. Meni nazarimda O'zbekiston hukumati diniy ekstremizm va u bilan bog'liq bo'lgan terrorizm bilan kurashmayapti. Vazifa juda ham keng qo'yilgan. Ya'ni asosiy markaziy vazifa, bugungi davlatning asosiy markaziy vazifasi jamiyatning dindorlik darajasini imkon qadar past ushlab turish. Jamiyatdagi o'sha umuman jamiyat O'zbekiston xalqining diniy tafakkurini kuchaytirishga yo'l qo'ymaslik va uni diniy xatti-harakatlarga borib yetmasligi vazifasi qo'yilgan. Biz bilamizki, birinchi tafakkur shakllanadi. U o'sha g'oyalar, qadriyatlar orqali shakllanadi va undan keyin u harakatga ko'chadi. Mana O'zbekistonda 99% aholi Xudoga ishonaman deydi. Bu ijobiy hol. Lekin o'sha diniy xatti-harakatga ko'chish imkoniyati berilmaydi. Mana har bitta sivilizatsiyaning, har bitta bir qadriyatlar tizimining zo'riqish uyg'otuvchi bir vektorlari bo'ladi. Mana islom dinida o'sha mana xutba bo'lsin, juma namozlari bo'lsin, amr ma'ruflar bo'lsin, jamiyatning muammolari O'zbekistonda o'sha xutbalarda, masjidlarda muhokama qilinishi mumkin emas. Yoki din nuqtai nazaridan mutlaq harom qilingan katta-katta muammolar, agarki u hukumatning manfaatiga to'g'ri kelsa, muhokama qilinishi mumkin emas. Chunki bu o'sha aholining dindorlik darajasini o'zgarishiga, ya'ni oshishiga olib keladi. Xuddi shunday vazifa aynan san'at sohasidan ko'chib o'tirilgan. Ya'ni biz bilamiz, san'at juda ham qudratli bir vosita. U insonning tafakkuriga juda ham katta ta'sir qiladi. Mana bitta savol beraylik. Nima uchun g'arbda o'sha kino rejissyorlari misli ko'rilmagan darajada katta bir gonorarlar olishadi? Mana Spielberg bor, boshqalar bor. Ular bitta film orqali necha milliardlab qo'shishadi. Chunki bir soat, yarim soatlik film orqali insonning dunyoqarashi, tafakkurini mutlaq o'zgarishga erishadi. O'sha film shunchalik bir qudratli narsa. Endi bu O'zbekistonda hukumat 20 yildan beri diniy qadriyatlarni imkon qadar past ushlab kelishga harakat qilayotgan bir paytda yosh rejissyorlar diniy filmlar ishlab boshlasa, albatta bu hukumatning manfaatlariga to'g'ri kelmaydi. Alo. Endi nega endi bugun, ya'ni mana Yulduz Usmonovani o'sha diniy mavzuda qo'shayotganiga ancha bo'ldi va boshqa ashulachilarni ham va dinga qarshi dini cheklab qo'yish harakatlari aytaylik bir 15-20 yildan beri bor. Ammo nega endi bugun gal keldi? Yulduz Usmonovani masalan shaxsiyatiga munosabat hukumatda bir necha marta o'zgargan. Hozirgi paytda u shaxsga nisbatan persona non grata, ya'ni ishonchsizlik bildirilgan Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonov O'zbekistonga borib kelib yuribdi, lekin bir rasmiy nima sanikin bayramlarni boshqa nimalarda u kishiga bir sahnalar ochib berilgani yo'q, birinchidan. Ikkinchidan, O'zbekistonda vaziyat juda ham murakkab, ya'ni jamiyat hukumat juda ham yaxshi biladi, jamiyatning dinga bo'lgan ehtiyoji juda ham chuqur, keng. Shu sababdan ma'lum bir cheklashlar orqali bo'lsa-da ma'lum bir koridor ochib qo'yilibdi. Mana savol berishingiz mumkin, nima uchun shunday katta ulamolar bor ba'zilari O'zbekistonda, O'zbekistonda shuncha diniy kitoblar chiqyapti deb, lekin bu yerda juda ham nozik bo'lgan bir filtratsiya bor. Ya'ni bir tomondan diniy ehtiyojlarni qondirishga qaratilgan sof diniy, bu siyosiy, ijtimoiy bir masalalar ko'tarilmagan holda ularga yo'l, koridor
ochib qo'yilgan, lekin ular ham qattiq nazorat ostida. Lekin mana Yulduz Usmonovaning bu qo'shiqlari, masalan, yoki Turkiyada aytilgan yoki boshqa bir qo'shiqlari bor edi. Ular oldinlari aytilgan, ya'ni O'zbekistonda bo'layotgan tendensiyaga qarasangiz, bir tomondan qonunchilik keyingi 20 yilda borgan sari demokratik bo'lib boryapti. Lekin odamlarning tafakkurida vaziyat o'zgaryapti, lekin salbiy tomonga. Sababi odamlarni qonun emas, stereotip tasavvur boshqaradi. Bu tasavvurda o'sha hukumat to'g'risidagi, Karimov to'g'risidagi va vaziyatning juda ham qattiq nazorat qilinayotganligi to'g'risidagi nazorat bir tasavvur kuchayib boryapti. Endi nima Kamolda Sanjar akaning fikrlarini olsak, Sanjar aka, siz nima deb o'ylaysiz? Qanchalik muhim bu gaplashayotgan gaplarimiz? Chunki mana Kamolda aytgandek, din odamni shuuriga xitob qiladi, ya'ni emotsiyalariga xitob qiladi. Sanjar aka, dramaturg, Toshkentdan. Marhamat. Diniy mavzu yo'q, endi avvalambor bizda nima qilinyapti desamkin. Avvalambor diniy mavzudagi ko'rsatuvlar, dinga rag'bat, dinga targ'ib, dinga da'vat kabi narsalar bundoq qarasangiz juda ham bir yoqlama. Endi qo'yib bersak, mana shu faqatgina hukumatning mazkur olib borayotgan siyosatiga mos keladigan darajadagi ko'rsatuvdangina 1 santimetr nariga ham, beriga ham chiqisha olmaydi avvalambor. Lekin haqiqiy ma'noda insonni qalbini ochadigan, ularni bir ko'nglini bir haqiqiy ma'noda bir Allohni haqligiga bir nimasini qalbini ochadigan mavzudagi shunga o'xshagan asar umuman yaqin ham yo'lamasa ham kerak deyman. Chunki mana bir emas bir necha asarlarim endi ibodatda bo'lganingizda xolismi xolamiz bu mavzuga bir chekkasi albatta jiddiyroq teginib o'tasiz. Asar yaxshi ekanku, bu yerda dinga targ'ib bor ekan, bunaqa asarlarni bizda qo'ydirishmaydi degan bilan bir emas bir nechta asarlarimni to'xtab qolgan. Sahnaga chiqarishmagan. O'ylaymanki, bunga o'xshagan asarlari o'ylaymanki, yaqin orada emas, mazkur tizimda sahnaga chiqa olmasa ham kerak, chunki sababini bir xil payt izohga hojat yo'q deymiz-ku, sababini axtarishga. Sanjar Ali Imom fikrlari edi O'zbekistondan dramaturg. Hozirgina mana biz O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldik. Uni e'lon qilmay turganimiz sababi bog'lanamizmi, bog'lanmaymizmi degan bir andisha bor edi. G'ulomjon aka, avvaliga assalomu alaykum. Xush kelibsiz qurultoy eshitirishiga. Mana shu diniy mavzularda ashullar aytish masalasi mana majlislarda cheklab qo'yilibdi, tavsiya qilinmayapti. Sizning fikringiz qanday bu borada, G'ulomjon aka? Endi tushunib tushunmayotgani bo'lmaydida, masalan. Bir tanqid tomoni, to'g'ri tomoniki, uzoqcha bunga yondashishdan oldin u narsani tushunib olish kerak, mag'ziga yetish kerak, buni nima demoqchi bo'layotganini bilish kerak. Ana shunda o'shuni o'zi ma'nosiga yetmasdan turib ham aytaverishadi. Bu noto'g'ri deb o'ylayman. Keyin o'sha yerda mana bir sayoz matnlar haqida ham gap bo'lgan. O'sha hozircha ko'payib ketgan kursa yozmatinlar. Va bu matnlarning orasida diniy kalimalar ko'p deyapti-da. Ya'ni xudo. Endi mana qarang, bu endi masalan o'sha misolchun qo'shuvday bo'lish kerak-da. Qo'shuvday bo'lish kerak. Ilmiy majlisda uni misolchun manaqa majlislarda misolchun etilishi mumkin, lekin misolchun qo'shuvday bo'lish kerak-da. Endi qanday bu qo'shiq? Siz nazaringizda qo'shiq nima bu? Ya'ni bu dinda alohida bir holat, ha? O'sha misolchun dindan alohida hamma narsa, masalan, diniy yo'lga kirib, diniy alohida o'zining qo'shiqlari bor, misolchun diniy hofizlar bor, masalan, qiroat qilib aytadiganlar, misolchun bala o'shalarga mas'ul deb o'ylayman. Men lekin men o'sha qo'shiqning ichida bunaqa qiroat qilib yoki bo'lmasa aralashtirib yuborish kerak emas deb o'ylayman. Shu diniy oqimda misolchun xonanda nima qiladi diniy oqimda nima qiladi? U odamlarga xizmat qilish kerak, xalqqa xizmat qilish kerak qo'shig'i bilan. Diniy oqim o'zini yo'lida bo'lishi kerak, dinga nima aralashtirishadi. Men tushunmayman, bu narsani man aqlim yetmaydi. Masalan, kerak emas diniy oqimga o'zini urishi, xonandayu, sozandayu, boshqasida. Masalan, uning uchun ham o'qish kerak, uning uchun ham ilm kerak, uning uchun ham dinni tagigacha bilish kerak. Axir bilar bilmas aralashishi nima hojati bor deb o'ylayman. Mening fikrim shunaqa. G'ulomjon aka, katta rahmat sizga bizni eshitirishimizga qatnashganingiz uchun. Shu ma'noda men Sanjar Ali demak Imomovga savol bermoqchi edim, o'zbekistonlik dramaturg. Mana shu diniy mavzularni cheklashda bir tartib qoida bormi? Ya'ni
qaysidir ma'noda mana shu eng so'nggi majlisdan oldin biror bir shaklda o'sha mavzuni cheklashni bir shart sharoitlarini tushuntirib bera olasizmi? Bir dramaturgsiz masalan, o'zingiz asaringizni badiiy kengashga olib borasiz, teatrlarga olib borasiz, Sanjar aka. Bu yerda aynan tartib qoidani o'zi yo'q, sirtdan qaraganingizda hamma narsaga bunday qarasangiz ruxsat, hamma narsada ochiq, hamma narsa erkinlik. Lekin botidan bundoq olib qaraganingizdan keyin bunaqa narsalarga bilasizmi, oddiy so'z bilan aytadiki, shunaqa deb aytishdi, taqiqlab qo'yishdi deyishadi. Hamma yoq haligi dim-dim tarzida ketadi, jimgina. Toshkentlarcha dim-dim degani jim-jim degan ma'nosi aytiladi. O'shaning uchun ko'p narsalar borki, faqat bu soha emas, hamma sohada har nima, hamma narsa bemalolku, hamma narsa gapirish mumkin-ku, undoq-ku, bundoq-ku degan gaplar ketaveradi aslida. Lekin haligi Muhammad Solih iborasi bilan aytganda, hamma narsa taqiqlab bu gizli tarzda ketadi-da. Gizli tarzda taqiqlanadi. O'shaning uchun ham biz ko'p narsalarga hozir hayron ham bo'lmaganmiz, boshqa ham qilganmiz. O'shaning uchun ham ko'p haligi din bilan bog'liq bo'lmagan asar yozish ochig'ini qo'lam bormay qolganimiz uchun ham nima desam ekan, dunyoni fitnalaridan sal uzoqroq bo'lishga harakat qilamiz-da. Sanjar Ali Imom fikrlari edi Toshkentdan. Mana Kamoliddin turli fikrlarni eshitdik. O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon akani ham fikrlarini eshitdik. Ya'ni din san'atdan ajralmasligini Parijda o'tirib yaxshi bilsangiz kerak, Fransiyada, chunki o'sha bastakorlar yaratgan asarlardan opera asarlardan tortib o'sha Rembrandt asarlarigacha asosan diniy mavzuda, ya'ni kinolarning ham ko'pchiligi diniy mavzuda. Ya'ni qanday ajratsak bo'ladi endi bu narsani? Kamoliddin. Bu yerda ikkita masala haqida gap ketyapti. Mana G'ulomjon Yoqubov ko'targan masala bu etika masalasi. Lekin biz ko'tarayotgan masala bu repressiv senzura. Bu ikkalasi ikki xil narsa. G'ulomjon Yoqubov aytgan masala muammo haqiqatda bor. Mana shu etika masalasini nazorat qilish haqiqatda kerak. Uni hech kim masalan shubhasiga qo'ymaydi. Ya'ni o'sha nima islom mavzusi xadavoy tovar bo'lgani uchun bular bo'lmasga aytilayotganini siz ham qoralaysiz. Shuni tushundimmi Kamoliddin? To'g'ri, bir tomondan o'sha malaka masalasi ko'tarilishi kerak. Mana bir qancha qo'shiqlar bor, haqiqatda islom qadriyatlari bir tomondan diniy terminlar, diniy so'zlar ishlatiladi, lekin din nuqtai nazardan kufr yoki shirk deb qaralishi mumkin bo'lgan bir yondashuvlar ham bor. Ya'ni bu etika yoki malaka, o'sha bilimlar yetishmasligi bu muammo har doim bo'lgan va bu bo'ladi ham. Lekin O'zbekistondagi asosiy muammo bu etika emas. Biz ko'tarayotgan narsa bu repressiv senzura. Ya'ni din mavzusi ko'tarilsin, lekin o'sha malakali ko'tarilsin demayapti hukumat. Hukumatning asosiy maqsadi umuman diniy mavzu ko'tarilmasin. Ya'ni san'at, adabiyot umuman dinga aralashmasin. Dinni faqatgina men ruxsat bergan imomlar ko'taradi, unda ham men berilgan chegarada ko'taradi degan bir yondashuv bor. Biz o'shanga bir o'zimizni e'tirozimizni bildiryapmiz. Sanjar akadan esa, Sanjar aka, sizning fikrlaringiz endi san'at va din mavzusida ketyapti-da bugungi qurultoyimiz. Endi agar bundasiz, men o'zim yozuvchiman. Misol uchun menga nisbatan hech kim tomonidan menga misol uchun namoz o'qimagan, siz ziyoli odamsiz degan gapni gapirishmagan, chunki avvalambor to'laqonli ziyoli bo'lish uchun ham inson e'tiqodli bo'lish kerak. Ayni paytda Sanjar aka, mana Kamoliddin, qiziq bir hodisa bo'lyapti. O'zbek teatrlariga, o'zbek kinochilariga taqiqlangan mavzuni masalan Toshkentdagi rus teatrlari, aytaylik Ilhom teatri bemalol qo'yyapti. Bunga nima deysiz Sanjar aka? Mana siz dramaturg sifatida Ilhom teatriga mumkin, aytaylik milliy teatrga mumkin emas. Nega shunaqa? Ha, buni uchun bilasizmi, birinchidan bu rus teatri. Rus teatri bo'lgandan keyin ruslarningdagi umuman san'atga bo'lgan munosabati, umuman ularni madaniyatga bo'lgan nima intellekti butunlay boshqacha. Keyin ulari aytiladigan gaplaridagi haligi falsafiy, anchagina yuksak darajadagi fikrlari keyin tili boshqa bo'lganing uchun ham bu judayam keng auditoriyani qamrab ololmaydi. O'shaning uchun ham ular aytaylik rus tilida aytaylik haqiqiy ma'nodagi islomni tub mohiyati bilan targ'ib qiladigan asarlarni ham agar rus tilida qo'yib yuborsa ularga bunaqa taqiq bo'lmasligi mumkin. Mani o'ylashim bo'yicha sababi u keng ommalasha olmaydi va qolaversa u rus tilida ketadigan narsa. Endi bizani tilda bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tilida bo'ladigan bo'lsa, islom dini haqida bo'ladigan bo'lsa, bu judayam tez ommalashib ketishi bor mumkin.
aynan shuning uchun tez ommalashib ketganligi uchun ham bu yerda rasmiylar bu narsaga qattiq diqqatini jalb qilishi mumkin bu narsani. Sanjaral Imomov, dramaturg, Toshkentdan. Endi mavzumiz o'sha qurultoy mavzusi, san'at va din. Eng qizig'i, demak, nafaqat ashulachilarga, kinochilarga, balki rassomlarga ham o'sha diniy mavzuda rasm chizmaslik taqiqlab qo'yilgan. Bu narsa bugun boshlangani yo'q. O'sha Bahodir Jalolovni Turkiston, Toshkentdagi Turkiston kinokonsert zaliga chizgan, o'sha bundan 20 yil oldin chizgan ilk freskalari Karimovni tanqidiga sazovor bo'lgan edi. Guvohlarning aytishicha, o'sha paytda Karimov kelib, Bahodir Jalolovga bu yer kinokonsert zalimi yoki masjidmi deb aytgan, chunki o'sha freskada bir ikkita katta-katta islomiy nima kalimalar, arabcha yozuvlar bo'lgan. O'sha narsa yoqmagan, bu narsa sindirib tashlandi. Yana bir absurd tarafi holatni mana shu sofiylik, ya'ni islomni sofiylik oqimi haqida rasmlar chizadigan rassom Ahmadali Fayzullayev yaqinda mana Gulnora Karimova ishtirok tashkil qilgan O'zbekistondagi san'at va madaniyat haftaligini katta mukofotiga ega bo'ldi. Tasvir san'at borasidagi o'sha Gran-prini oldi. Ayni paytda bitta idora bularni rag'batlantiryapti, ikkinchi idora bunda yo'q deyapti. Kamoliddin, buni qanday izohlaymiz endi bu turlilikni? Mana bu turlilik, bu avtoritar siyosatning bir qonuniyati. O'zbekistonda mana 1.5 ming, 2 mingga yaqin masjidlar bor. U masjidlar doim ishlab turadi. Bugungi kunda O'zbekistondagi masjidlar hukumat uchun bamisoli legitimlik fabrikalariga aylangan. Ya'ni u yerda hukumatni qo'llab-quvvatlab, shaxsan prezidentga, ya'ni Karimovga bir tavozilik yoki uni qo'llab-quvvatlashga chaqiruvlar juda ham ko'p bo'ladi va bu chaqiruvlar, ya'ni bu da'vatlar aynan diniy terminlar bilan aytiladi. Va xohlasak, xohlamasak, bu jamiyatning ma'lum bir qismiga ta'sir qiladi, kattagina bir qismiga ta'sir qiladi. Mana O'zbekistonda hajga yuborilyapti, ya'ni musulmon jamiyati, mutlaq jamiyatining mutlaq aksariyati musulmon bo'lgandan keyin hukumat bu narsa bilan hisoblashishga majbur, mahkum. Hukumatning qo'ygan vazifasi o'zbek jamiyatini ateistik qilish emas, chunki bunday vazifa qo'ya olmaydi, bu narsani uddasidan chiqa olmasligini biladi. Lekin jamiyatning dindorlik darajasini pastda ushlab turish uchun bir tomondan diniy institutlar faoliyat ko'rsatish kerak. Imomlar xutbasini qilib, masjidlar ochiq turish kerak. Lekin u yerda aytilayotgan gaplarni hukumat qattiq nazorat qilish kerakki, odamlarning bir dindorlik darajasi oshib ketishi hukumatni keyinchalik bir muammolar shakllantirishi mumkin. Biz bilamizki, ya'ni xudodan qo'rqmaydigan odam bu hukmdordan qo'rqmaydi. Ya'ni islom jamiyatning dindorlik darajasi kuchayishi o'sha musulmonlar tomonidan islom dini ijtimoiy adolat mafkurasi sifatida talqin qilina boshlaydi. Bu har doim shunday bo'lgan. Bu narsani hukumat juda ham yaxshi biladi va shuning uchun rejimni mustahkamlash bir maqsadida bir tomonda dinni dozirovanniy bir cheklangan miqdorda imkoniyatlar beriladi, lekin u qattiq nazorat ostidagi imkoniyatlar bo'lganligi uchun jamiyatning xatti-harakatiga ta'sir qilish imkoniyati past qoladi. Alloh. Kamoliddin, rahmat. Endi mana biz Toshkentga telefon qilganimizda ko'pchilik o'sha din, san'at ayri-ayri bo'lsin dedi. Mana Sardor bekam shu gapni bildirdi, sayot.com nashrining boshlig'i, yosh yigit bu. Endi biz viloyatlarga telefon qildik. Hozir mana viloyatdagi o'zini Toshmuhammad deb atagan bolaga qo'ng'iroq qilamiz. Demak, sizning fikringiz qanday mana shu din va san'at borasida? Toshmuhammad. Din din bo'lsin. San'at san'at yo'lida ketsin. Dinimizni biz yashayik. Kandar aka, eshitaman. Mana bu din haqida kinolar olinsinmi? U haqida qo'shiqlar kuylansinmi? Rasmlar chizilsinmi? Nima deysiz? Abzatil. Ya'ni u narsalar bo'lishi shartdir. O'zbekistonning u narsalarga, u havolarga ehtiyoji bor mamlakatimizning. Masalan, siz o'zingiz diniy kinolarni tomosha qilasizmi? Diniy mavzudagi, mana payg'ambarlar hayoti, sahobalar hayoti yoki bir g'ayridinni, musulmon dinini qabul qilib, o'sha falog'atga erishgani, shunaqa kinolarni ko'p ko'raman desam, ya'ni yolg'on gapirgan bo'laman, lekin qo'limizdan kelganicha ko'rishga harakat qilamiz. Lekin ya'ni sevamiz, ya'ni chunki u payg'ambarimizning kinolarini ko'rganingizda baribir ham ya'ni diningizga nisbatan, ya'ni o'zingizning, ya'ni hisningiz yoki masalan qalbingizdagi bir narsalar uyg'onadi. O'shaning uchun ham ya'ni
payg'ambarimizning ya'ni kinolarini ko'rishlarini tavsiya qilaman ya'ni mamlakatimizning barcha musulmonlari uchun, fuqarolari uchun. Endi O'zbekistonda shunaqa yaxshi usta kinochilar bor. O'shalar ishlasa nima deb o'ylaysiz? Qanaqa tavsiya yoki aralashmagan ma'qulmi bu mavzuga? O'zbekistondagi kino rejissyorlar. Endi O'zbekiston hali u narsaga tayyor bo'lgani yo'q, lekin baribir ham bosqlar borligi uchun ya'ni u narsalarga hali men tayyor bo'lgan yo'q O'zbekistonda hali u narsalarga yo'l qo'yilmaydi ham va ki taqiqlab qo'yilishiga men kinochilarga sen bu mavzuni ishlama deb taqiqlab qo'yilishiga qanaqa munosabat bildirasiz? Ya'ni haqiqatdan ya'ni yaxshi narsa hisoblamaymiz chunki bizning ya'ni musulmon bo'lganimiz uchun ham ya'ni ularni yaxshi narsa deb hisoblamaymiz bizlar ya'ni achinamiz u ya'ni musulmon ya'ni dinimizdagi kinolarda ishlashlarini tavsiya qilardik agar ruxsat berishsa, xudo xolasa yaxshi kunlar u kunlar ham qaytib qolar bizga ham endi sekin-sekin bo'lamiz degan umiddamiz. Ayni paytda mana Toshkentdagi video filmlar bilan savdo qilayotgan Ahmadjon ismli o'sha bir tinglovchimizni aytishiga ko'ra O'zbekiston Diniy qo'mitasi allaqachon ro'yxatlarni tushirgan mana shu kinolar tomosha qilishi taqiqlangan kinolar haqidagi ro'yxatni tushirgan. Demak, Ahmadjonning fikrlarini ham eshitib ko'rsak. Biza savdo qilamiz. Do'konlarimiz bor, do'konda savdo qilamiz shu narsalarni. Kinolarni sotamiz. U qanaqa kino chiqyapti, qanaqa kim ruxsat beradi, shu bilan ishimiz yo'q bizani. Masalan, bir ro'yxat bor-ku, mana bu sotilishi mumkin bo'lmagan, litsenziyasi bo'lmagan kinolar ro'yxati bor-ku, diniy mavjudagi kinolar masalan. Uni diniy qo'mita shug'ullanadi-yu u narsa bilan. Diniy qo'mitaga chiqsangiz, ular o'shanda ro'yxati bor ularni. Hozir mana bu sizlarga diniy qo'mita ruxsat beradi. Nafs degan kino sotuvda bormi hozir? Faruq Soyev suratga olgan. Taqiqlandimi, taqiqlanmadimi? Taqiqlab qo'yildi diniy mavzu bo'lgani uchun deyishdi-da. Yo'q, premyerasi bo'ldi yaqinda. Bizda endi disk bilan do'konlarda disk bilan shug'ullanadi-da bizlarniki. Diski chiqmagan hali lekin. Ahmadjon ismli, demak, o'sha disklar sotuvchi bilan suhbat edi. Kamoliddin yana siz bilan suhbatimizga qaytsak, Kamoliddin yana bir marta balki bu tasodifiy bir majlis deb qabul qilishimiz mumkinmi? Chunki ertalab oshlar bo'ladi, o'sha yerda diniy qo'shiqlar aytilyapti deb eshitdik. Va rassomlar ham o'sha diniy mavzuda rasmlarni chizayapti. Mana sufiylik eng tarqalgan mavzu ekan o'zbek tasviriy san'atida. Shu ma'noda qanchalik bu jiddiy o'sha majlis. Lekin barcha soha rahbarlari yig'ilgan, o'sha bastakorlar uyushmasidan tortib, o'zbek navo, yozuvchilar uyushmasi, boshqa hamma kelgan lekin. Yo'q, bu tasodifiy emas, bu qonuniy albatta. O'zbekistonda bunga o'xshagan majlislar ko'p bo'lgan. Mana shunga o'xshagan bir komissiyalar, qo'mitalar bor, maxsus, ular doimiy ishlab turadi. Endi siz qo'yayotgan masala bu avtoritarizm bilan totalitarizm o'rtasidagi bir chegara haqida gap ketyapti. O'zbekiston ya'ni Turkmanistonga o'xshab boryapmiz-da kundan kunga. Turkmanistonlashib boryapmiz bunda. Bir paytlar operani taqiqlab qo'ydi O'zbekiston Turkmanistonda. Da, bu siyosat ya'ni allaqachon shakllangan, u bir mustahkam holatda ishlab turibdi. Va bu yerda bir katta o'zgarish bo'lyapti deb o'ylamayman. Chunki hukumatning din borasidagi siyosati 90-chi yillarning o'rtalarida to'liq shakllangan edi va shu siyosat izchil amalga oshirilyapti xolos. Ya'ni bu yerda sifat nuqtai nazaridan o'zgarish bo'layotgani yo'q. Faqatgina biz uni yangi bir qirralarini, yangi bir detallarini endi ko'ryapmiz yoki o'sha qirralarni bir hayotda tatbiq qilinishini endi bir to'xtashyapmiz xolos. Endi aytganimdek, diniy institutlar O'zbekistonda ishlab turibdi. Ya'ni diniy kitoblar ko'p, masjidlar bor, imomlar bor. Masalan, diniy bayramlar davlat tomonidan rasmiy davlat bayrami deb e'lon qilinyapti, ikkita hayit masalan. Ya'ni bu yerda nozik bir balansni bir kuzatishimiz kerak, ya'ni ilg'ashimiz kerak. Ya'ni bu balans o'sha tahsinga loyiq balansmi siz nazaringiz? Chunki balans har doim tahsinga loyiq deyiladi. Yo'q, bu balans bu ijobiy balans emas albatta, bu juda ham repressiv, chunki O'zbekistonni bittagina masalan fakt. O'zbekistonda taxminan eng kamida 10 ming 15 ming ta siyosiy mahbus bor deyiladi. Bu aynan diniy sabablar, diniy siyosiy sabablar orqali qamalgan shaxslar. Endi faraz qiling, 15 ming ta odam, agar butun sobiq ittifoq hududidagi siyosiy mahbuslarni qo'shsangiz va ularni bir necha marta ko'paytirsangiz 15 ming ta bo'lmaydi. Faraz qilyapsizmi? Ya'ni qolgan 14 respublikadagi siyosiy mahbuslarni qo'shsangiz, O'zbekistondagi siyosiy mahbuslarning bir 3dan yoki 4dan biri bo'lishi mumkin. Agar bo'lsa. Ya'ni O'zbekiston mana shunday bir nima sanikin?
anchagina repressiv tajribaga ega bo'lgan davlat. Ya'ni bu tomoni ham bor. Endi Kamoliddin endi Kamoliddin yana bir qiziq ehtiyojlarni bir manipulyatsiya qilish orqaligina mana shunday bir balansni ushlab turibdi xolos. Alo. Kamoliddin endi eng qizig'i mana O'zbekiston prezidenti ixlos qo'ygan o'sha Abdulla Oripov O'zbekiston xalq qahramoni. O'sha kishi demak Jannatga yo'l degan dramani yozgan, hatto bu qarshi teatrda qo'yilgan. Va bugungi o'sha devondagi ko'pgina devonda ishlagan ko'pgina shoir yozuvchilarni ijodida ham diniy mavzu ko'p bo'lgan. Men Sanjar aka, siz mana 90-yillarning o'rtalarida shayton va farishta mana shu degan bir dramani yozganingiz va bu Milliy teatrda qo'yilgan edi. Ya'ni bir yomon tarafga qarab o'zgarishmi bu? Sanjar aka, sizning fikringiz? 98-yil shaxsan mana shayton va farishta degan nima asarim qo'yilgan edi. O'shanda jamoatchilik ko'pi balki bu nafs deganmi, nafs balosi deb o'zgartirasizmi degan narsa edi. Bu juda ham dunyo va oxirat va insonni nafs orqali shayton yo'liga kirib qolish haqidagi narsa edi. Endi men o'zim bilsam noto'g'ri bo'ladi u paytda. U paytda juda ham ko'p asarlar juda ko'p yozilgan. Imom Buxoriylar haqida judayam ko'p diniy temalarga nimalar tarjima qilardi. Endi aytmoqchimanki, asar ma'nosida ham aytadigan bo'lsak-da, lekin bu narsalar bitta temada bo'ldi. Bir marta film ishlandi. U ham ishlangani mana bir yaqin o'rtada mana bu sinagogiya anuga diniga berilib ketayotgan nimalar haqida dindan chiqib murtadga aylangan bir xil odamlar haqida bitta film ishlanib qo'yildi lekin. Film nomi nima edi? Filmni nomini eslolmayman. Lekin menimcha Jahongir Qosimov rejissyorligida ishlangan film. Uni ham aslida targ'ib qilgani islom dini zo'r din, islom dinidan afzal yo'q, inson islom dini eng oxirgi din degan ma'nodagi targ'ib emas edi. Bu yerdagi xof o'sha nima deydi, sinagogiyani xurujidan qaysidir ma'noda ogohlantirish ehtiyot qilish maqsadida ishlatilgan ishlangan film edi. Men o'ylaymanki, bu ham avvalat davlat buyurtmasi asosida qilingan film bo'lishi kerak bu narsa. Sanjar aka, endi mana eshitirishimiz yakuniga yetyapti. Sizni bir dramaturg sifatida mana shunaqa majlislar bo'lishiga sizni munosabatingiz qanday endi, Sanjar aka? Eng narsa bilasizmi, eng odamni eng istirobli tomoni shundaki, Allohni his qilmagandan keyin, qiyomatga inson ishonmagandan keyin inson faqat o'zini nima deydi, o'zini aql darajasidan nariga o'tmagandan keyin diniy mavzuda targ'ib bo'ldimi, demak bu davlatga qarshi xavf deydigan bir johillarcha fikr yurituriladi. Eng bizani millatimizni fojialaridan bittasi dinga targ'ibda, demak bu davlatga qarshi bir narsa paydo bo'ladi degan tushuncha paydo bo'ladi. Yo, tushunishligi ham mumkindir, lekin yoshlar tushunar-tushunmas bu yo'lga kirib ketadi, har xil nimaga firqalarga kirib ketib qoladi degan xavf ham paydo bo'ladi. Lekin hozir unaqa xavflarga, xavf firqalarga kirib ketmasligiga ishonsa ham bo'ladiki, chunki birinchidan davlat qanday munosabat bo'lganligini juda ham yaxshi miyaligiga singdirib olishgan. Ikkinchi tomondan har xil dindan qaytarilgan juda kuchli, haqiqatda shayx hazratlariga o'xshagan kuchli odamlarimiz bizani millatimiz uchun yetarli darajada ancha adabiyotlarni chiqarib qo'ygan edi. Endi albatta juda ham o'ylardimki, bu narsalar bilan aytaylik, biron bir xalqqa bir olamlar bilan bir fikrga yetganimki, biza hozir o'zimizni qashshoqligimizni tan olishdan uyalmasligimiz kerak. Chunki haqiqiy ma'noda qashshoq ekanligimizni tan olsakgina, biz shunga nisbatan faqatgina shundangina biroz chora haqida o'ylab yurishimiz kerak deymiz. Chunki qachonki biz o'zimizni farovon turmush va porloq kelajak haqida tumtaroqli gaplar bilan gapiraverganimiz bilan hayot mamnun bo'lib turibdi-yu desak, aksincha odamlarni kayfiyati tushkun bo'ladi. Insonlarda qo'rqoqlik kuchli bo'ladi, ertangi kunga ishonchsizlik bo'ladi, odam qalbi ham shunaqa bo'ladi. Bu hammasi nimaga? Bu dinsizlikdan, diniy e'tiqodni yetishmasligidan, dinga bo'lgan haqiqiy ma'nodagi keng miqyosda, keng ko'lamda dinni targ'ib qilishni chegaralashdangina shu narsalar kelib chiqadi. Sanjar aka, rahmat qurultoyda ishtirok qilganingiz uchun. Mana qurultoy eshitirishimiz ham nihoyasiga yetyapti. Kamoliddin, siz ham bir xulosaviy fikr bildirsangiz, ya'ni
bugungi qurultoyda qissasidan hissa nima? Ya'ni san'at va din biroz bo'lsa ham ajratib, mana shu bilar bilmas qo'shiqlar aytayotgan qo'shiqlarga dakki berib hukumat to'g'ri qilyaptimi yoki bunaqa repressiv metodlar o'zini oqlamaydimi? Ya'ni O'zbekiston sharoitida nima deb o'ylaysiz Kamoliddin? Albatta o'zini oqlamaydi, chunki bu bilan rejim o'zining legitimligini yo'qotyapti. O'zbek jamiyatida bu kabi ma'lumotlarga, filmlarga umuman katta ehtiyoj mavjud. Umuman mana shu repressiv senzura siyosati borgan sari o'zgarib boradi. Ya'ni hozirgi siyosatchilarimiz bu o'sha dahriy bo'lgan, ateistik bo'lgan Sovet ittifoqi davrida ijtimoiylashgan, shakllangan shaxslar. Ular dinga bir boshqacha munosabatda bo'lishini kutish endi qiyin. Lekin mana o'rta avlod va yosh avlod borgan sari ularning o'sha siyosatga, ijtimoiy masalalarga ulushi oshgan sayin biz bu munosabatni o'zgarib borayotganligini kuzatamiz. Bu effektiv bo'lmaydi. Mana hozirgi olib borilayotgan o'sha cheklab chegaralash siyosati, chunki boshqa jihatdan globallashuv, globalizatsiya, masalan, biz yashayotgan davrning eng katta xususiyati globallashuv davri. Globallashuvning biz boshlang'ich bir pallasida turibmiz deb o'ylayman. Bundan keyin ma'lumotlarni cheklab chegaralashga intilish faqatgina resurslarni ortiqcha bir sarflash bilan tenglanadi, xolos. O'zbekiston bu filmlarni qattiq nazorat qilgani bilan butun dunyoda chiqayotgan boshqa bir filmlar mavjud. Masalan, arab musulmon dunyosida yoki Rossiyalarda yoki bir boshqa davlatlarda. Umuman O'zbekiston mana shu modeli uzoq muddat yashay olmaydigan bir siyosiy model va o'ylaymanki, bir yaqin yillarda, bu keyingi bir 5 yil bo'lsin, 10 yil bo'lsin, bu albatta o'sha rejimning keyingi o'rindoshlari tomonidan qaytadan bir ko'rib chiqiladi va uning bir ohangi ancha bir o'zgarishi mumkin. To'naligicha emas, bir o'zgarishi mumkin deb o'ylayman. Alo. Rahmat Kamoliddin. Demak, eshitirishimiz nihoyasiga Karl Marx'dan bir iqtibos keltirsak, ya'ni mehnatsiz hayot o'g'irlik, san'atsiz hayot esa vahshiylikdir. Bu Karl Marx'dan iqtibos va eshitirishimizni O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston parlamentining sobiq deputati Yulduz Usmonova ijrosidagi qo'shiq davom ettiradi. Bismillahni bilganim uchun Ya Allah, Ya Rabbal Alamin.